Men yangi ochiladigan treningimni, ya'ni yanvar oyida ochiladigan treningimni prezentatsiyasini boshlayman. Bu treningning nomi Izabilia treningi. Izabilia treningimizda o'qigan o'quvchilarimiz 90% yuqori natijalarga chiqishgan. Tepada men ularni yozganlarini sizlarga o'qib berdim. To'g'ri, balkim 10% bunaqa yuqori natijaga chiqmagandir va buning sababi o'zi qandaydir texnikalarni vaqtida qilolmagani, ongini to'g'ri dasturlay olmagani yoki bo'lmasa e'tibori faqat negativda bo'lganligi bo'lishi mumkin. Tepada aytganimdek, agarda mening o'quvchilarim aytilgandek vazifalarni bajarsa, mana tepada o'quvchim yozdi, xuddi siz aytganingizdek qilishni boshlaganimdan so'ng hayotimga dollarlar kirib kelishni boshladi deb. Shuning uchun agarda siz ham texnikalarni bajarsangiz, aytilgan vazifalarni bajarsangiz, unda siz ham men kabi, mening mijozlarim kabi, mening omadli o'quvchilarim kabi o'zingizni ongingizni farovon hayotga dasturlay olasiz. Azizlarim, meditatsiya vaqtida aksirib yubordim. Malatsi. Shohida Yo'ldashev va men Izabilia 3-4-5'te o'qidim. Men g'olibman. Shohida Yo'ldashev va iltimos qanaqa natijalar bo'ldi? Yozib yuboring. Qanday natijalarga chiqdingiz azizam? Men esa hozircha treningni sizlarga prezentatsiyasini davom etaman. Azizlarim, Izabilia treningiga o'zgartirilish kiritildi. Oldin bu trening bir oy davom etar edi. Hozir bu trening ko'paydi. Ya'ni 16'da live fokus texnikalaridan iborat kuchli dasturlanish, ya'ni chuqur dasturlanish texnikalari Izabilia 8 treningimizda 4'da chuqur raskopkalar, bilasizlar, ong osti dasturlarini bir xil paytda chuqur bloklar to'sib qo'ygan bo'ladi. Va mana shu bloklarni biz chuqur raskopkalar orqali yechamiz. Ya'ni 4'ta chuqur raskopka olasiz. Undan tashqari 3'ta maqsadga erishish texnikasi. Kechirasiz. Maqsadga erishish texnikasi. O'quvchilarimizda maqsadlarga erishishni bilmaslik tufayli natijaga chiqish qiyinlashganini kuzatdim. Kechirasizlar. Maqsadlarga erishishni bilmasligi tufayli, chunki afsuski, ko'pchilik bilmas ekan, maqsadga erishishda nima qilish kerakligini. Shuning uchun 3'da maqsadlarga erishish yozma shaklidagi texnikalarini ham qo'shganman. Izabilia 8'ga undan tashqari eng qizig'i 6 oy mobaynida jonli tahlil darslari sizlarga ochiq bo'ladi. E'tibor qarating, jami 48 ta dars Izabilia 8 treningiga joylashgan. Hammasi bo'lib 48 ta dars. 6 oy mobaynida siz biz bilan birgalikda rivojlanasiz, ulg'ayasiz, maqsadlaringiz sari harakat qilasiz. Nima deb o'ylaysiz? Bu ajoyib imkoniyatmi? Nima deb o'ylaysiz? Bu imkoniyatmi? Ya'ni 6 oy davomida biz bilan birgalikda ulg'ayasiz. Texnikalarni bajarasiz, guruhda, gruppada o'qiysiz, raskopkalar qilasiz, maqsadlarga erishish texnikalarini bajarasiz va har haftada men bilan jonli tahlil darslarida 6 oy mobaynida ishtirok etasiz. Yozildim kursga.
boylar halol yo'l bilan boy bo'lmaydi degan blog chiqdi menda. Olib tashlang bu blogni. Halol yo'l bilan boy bo'lsa bo'ladi. Men juda ham ko'p halol yo'l bilan boy bo'lgan insonlarni taniyman. Ура, конечно, вместе с вами будем работать. Конечно. Azizlarim, ko'rib turganingizdek, hozirgi Izabella 8 treningi bu juda katta trening hisoblanadi. Buni kurs desa ham bo'ladi. Lekin bu kurs emas, bu trening. Endi bu treningni asl narxi qancha deb o'ylaysizlar? Nima deb o'ylaysizlar? Kursning narxi qancha? Samandar Xamrabayev yozyaptilar, kursning narxi qancha deb. Azizlarim, nima deb o'ylaysizlar? 6 oy mobaynida jonli tahlil darslari. Undan tashqari oyni qayta dasturlash texnikalari. Undan tashqari raskopkalar. Undan tashqari maqsad qo'yish, maqsadga erishish darslari, texnikalari. Nima deb o'ylaysizlar? Qancha turishi mumkin bunday trening? $200, $500, $1000. $500 treningizni iltimos. Hamyon bob qiling. $1000. Kelinglar, men sizlarni gap ko'rsataman. Azizlarim, trening asl narxi $250 baholangan. $250 asl narxi. 850 dollar. E'tibor qaratinglar. Axir shuncha narsa olyapsizlar. Axir 6 oy biz bilan birga ulg'ayyapsizlar. Axir 6 oy yopiq guruhlarda biz bilan birgalikda texnikalarni bajaryapsizlar. Guruh bilan birgalikda rivojlanyapsizlar. Ya'ni dasturlanmagan ong ham dasturlanadi bu muddat ichida, ya'ni 6 oyda любой ой dasturlanadi. Lekin azizlarim, meni chegirma bormi? O'quvchilarimiz o'zi bilishadi. Ha azizlarim, mendan sizlarga sovg'a bor. Sovg'a bor. Sohiba Sharipova, ustoz, sizning darslaringiz bebaho, katta rahmat azizam. Sovg'a bor. Sovg'a narxi 15-yanvargacha. 15-yanvargacha. Sohiba Sharipov O'zbekistonga mos bo'lsin. O'zbekistonda yashamaymanda axir azizam. O'zbekistonda yashaganimda qani edi. 15-yanvargacha. Azizlarim, to'lov qilishga ulgursangiz, $150 6 oylik treningni olasizlar. Ya'ni 6 oy davomida rivojlanishga tayyor bo'lsangiz, ongingizni qayta dasturlab imkoniyatlarga ochishga tayyor bo'lsangiz, unda 15-yanvargacha to'lovni qilib ulguring. Chunki 15-yanvardan narx $250 bo'ladi. Aslida juda qimmat treningiz. $1000 qiling faqat. Xo'p bo'ladi, $1000 qilaman. Azizlarim, e'tibor qaratinglar. Bu bitta paket. Men birinchi marotaba sizlar uchun yana qo'shimcha paket qildim. Bunaqa narsa menda hali bo'lmagan va men hali qo'shimcha paket kiritmaganman. Bu birinchi marotaba qo'shimcha paket kiritishim. Men o'quvchilarim bilishadi, bunaqa paket menda hali bo'lmagan. Ya'ni puli unchalik bor emas insonlar uchun, ya'ni o'quvchilarimiz uchun yangi paket kiritildi. Bu paket, e'tibor qaratinglar, yangi paket va bu paket 16 live fokus texnikalari. Faqat 16 ta live fokus texnikasini o'zi, e'tibor qaratinglar,
16'da Life Focus texnikasını özü yopiq guruhda birgalikda rivojlanuvchilar uchun 75 dollar e'tibor qaratinglar. 16'da Life Focus texnikasi 75 dollar. Yana qo'shimcha e'tibor qaratinglar. Yana qo'shimcha 75 dollarga 16 ta Life Focus texnikalari bilan birgalikda 1 oy jonli tahlil darslari siz uchun ochiq bo'ladi. Ya'ni har haftada bir marotaba tahlil bo'ladi, 1 oyda 4 ta jonli tahlil darsi bo'ladi. Ya'ni 16 taga qo'shimcha 4 ta tahlil darsi, 18 ta dars va bu trening sizlarga 1 oyga ochiq bo'ladi. Azizlarim, oldingi safar Isabella 5, Isabella 4 da o'qigan o'quvchilarimiz 150 dollarga bu paketni sotib olishgan. Ya'ni bu paketni 150 dollarga sotib olishgan. Hali bunaqa narx bo'lmagan. Juda ham ko'p iltimoslar bo'lgani uchun 1 oylik paket 16 ta Life Focus texnikalari va qo'shimcha 4 ta tahlil jonli darslari bilan birgalikda 75 dollar qilindi. Azizlarim, ko'rib turganingizdek, 2 ta paketimiz bor. Birinchi paketning narxi 150 dollar. 150 dollar va bu paketda 46 ta dars bor. 16 ta Life Focus texnikalari, 4 ta chuqur raskopka, 3 ta maqsadga erishish texnikasi, 6 oy tahlil darslari haftada bir marta bo'ladi. Jami 46 ta dars. Narx 150 dollar 15 yanvargacha, 15 yanvardan narx 250 dollar bo'ladi. İkinci paketimiz, ikinci paketda 16 ta Life Focus texnikalari, qo'shimcha 4 ta jonli tahlil darsi, ya'ni 1 oy jonli tahlil darsi, hammasi bo'lib 18 ta dars. Guruhda birgalikda ruhiy rivojlanuvchilar va ulg'ayuvchilar uchun maxsus narxda 75 dollar. Azizlarim, bunday imkoniyat boshqa bo'lmaydi. Foydalanib qolinglar. Boshqa bo'lmaydi bunday imkoniyat. Ya'ni 75 dollarga men hech qachon mahsulotimni bermaganman. Hech qachon. Shuning uchun bu safar birinchi marotaba bunday narx qildik. Foydalanib qolinglar. Sizda hozir 2 ta paket bor. Birinchi paket narxi 150 dollar. 6 oylik trening, ikinci paket 1 oylik trening 75 dollar. 1 oy 75 dollar, 6 oy 150 dollar. Shuning uchun men o'ylaymanki, tanlov sizniki. To'g'ri tanlovni qabul qilib, albatta kursga qo'shilishingizni taklif etaman.